Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchi do'stlar, hamyurtlar, hamkasblar, hamma zo'rmi? Alloh taolasa biogomuslarimizda tayyorlashlarni amalga oshiryapmiz. Aksariyat qismi bo'ldi, Xudo xohlasa. Endi bitta elasak bo'ldi. Kimga katta partiyada biogomus kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kamida 40 tonna atrofida biogomuslarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Telefon nomer 33 343 0004 ga aloqaga chiqasizlar. Manzil Jizzax viloyati Paxtakor tumani Navbahor sovxozida. Katta miqdorda biogomus izlayotganlar bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Hozir Chuvalchang fermamiz. Ishlar ketyapti, Xudo xohlasa. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu 4ta bioreaktorda biogomuslarimiz tayyor bo'lgan. 100% sifatli, a'lo darajada tayyorlangan. Faqat elanish ishlari qoldi. Faqat elasak bo'ldi. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Sifatiga 100% javob beramiz, 100%.